Geografiya o'qituvchisi o'quvchini doskaga chiqaribdi-da. To'ychiyev, san mani qo'shnim bo'lasan. Men senga bitta savol beraman. O'sha savolga javob bersang, men seni sinfdan sinfga o'tkazib yuboraman. Savolni eshit, juda ham oson savol. Qara. Yer sharining, yaxshilab eshit. Yer sharining shakli qanday? Sen hali bolamda qarasa telefon qolib ketgan. Yer sharining shakli to'rtburchak, domla. Sen To'ychiyev o'ylab javob ber. Qo'shnim bo'lmaganingda burchakka turg'izib qo'ygan bo'lardim. Qara, senga oson savol beryapman. Savolni qaytaraman. Aylana shaklidagi yerning, tushunyapsanmi? Kopta o'ynaysizlar-u, dumaloq. Aylana shaklidagi yerning, aylana shaklidagi yerning shakli qanday? Uchburchak. Chiq sinfdan. Sandaqa o'quvchi kerak emas menga. Qo'shni bo'lsang o'zingga. Chiq! Solih bo'ling. Baqirmang, lola. Bitta yer shariga shunchalikmi? Qo'ni qo'shni odam yaxshi ish qilmayapsiz. Yer dumaloq, hali ko'rishamiz siz bilan, lola.